assalomu alaykum, navbatdagi videomizga xush kelibsizlar. Manayoqa bugungi videosida free code campi mashqlarini bajarishda davom etamiz. Oldingi videomizda esingizda bo'lsa, mana responsive web design certification bo'limini, basic HTML va HTML5, ya'ni sodda HTML va HTML5 bo'limini ko'rib chiqqan edik. Bu mashqlarni tugatdik va oldingi videomizda CSS bo'limiga kelib to'xtagan edik. Aynan shu CSS bo'limini o'rganishdan, mashqlarni bajarishdan davom etamiz. Videolarimiz yoqadigan bo'lsa like bosinglar, kanallarimizga obuna bo'linglar va yaqinlaringizga bo'lishasizlar degan umiddamiz. Unda sekin boshladik. Mana Basic CSS Introduction to Basic CSS bo'limiga kiramiz. Bu bizga nima deydi? Boshlang'ich umumiy ma'lumotlarni beradi va undan keyin mashqlarga o'tishimiz mumkin bo'ladi. Bu bo'limi nomi Introduction to Basic CSS, sodda CSS ga kirish qismi bo'ladi. Cascading style sheet, ya'ni kaskadlanuvchi, xuddi bu kaskadlanuvchini ya'ni ko'rib chiqish kerak. Xudo xolisi mashqlarda style sheets, ya'ni bezak beruvchi qog'ozlar, varaqlar brauzerga biror-bir tekst yoki boshqa ma'lumotni, ya'ni HTML da yozilgan matn yoki boshqa ma'lumotni qay ko'rinishda ko'rsatishi aytib o'tadi. Ya'ni misol oddiy matn berilgan bo'lsa, uni qanaqadir boshqacharoq ko'rinish keltirmoqchi bo'lsa, bezak bermoqchi bo'lsa, shuni CSS da qilishimiz mumkin. CSS case sensitive deyiladi. Bu degani CSS dagi misol, mana hamma tepada yozib ko'rsatib ko'raman. Mana CSS da assalom bilan assalomi farqi bor. Ya'ni ikkala uni ikki xil tushunadigan bo'ladi bunimiz. Ya'ni assalom alohida, kod bosh harf bilan yozilgan assalom alohida bo'ladigan bo'ladi. Shuning uchun nomlarni berishda elementlarga yoki kod yozishda bir xil harflarda yozishimiz kerak, kichik harflarda. Keyin CSS hamma mashhur brauzerlarda yo'lga qo'yilgan, ya'ni ular hammasi tushunadi va CSS yordamida biz quyidagi ishlarni qilishimiz mumkin. Ranglarni o'zgartirishimiz, shriftlarni, elementlarni joylashuvini o'zgartirishimiz mumkin. Ularning orasidagi masofani o'zgartirishimiz mumkin. O'lchamini va beziklari va o'tish holatlari, ya'ni bir holatdan ikkinchi holatga o'tishi. Kerakli haligami CSS klassining nomiga ozgina qo'shimcha kiritib ketsam, ya'ni case sensitive, ya'ni bosh harf bilan kichik harfi farqlanadi degan edik. Bizda bo'ladi, odatda biron-bir misol uchun qo'yilgan yoki o'rgatuvchi videoda box degan klass ko'proq ishlatiladi. Mana shu klassni beradigan bo'lsa va buni yonidan box deb bosh harf bilan yozilgan klassimiz bo'lsa, bu ikkita alohida tanlovchi bo'ladi. Bu tanlovchilarni bugun xudo xolisa klasslar bo'yicha bo'lgan mashqda ko'rib chiqamiz. Keyin davomida aytilyapti izohimizni. CSS bezaklarni berishi 3 ta asosiy yo'li bor. Ular HTML o'zida, HTML elementda style atributini yordamida qilinishi mumkin, ya'ni HTML o'zida yozib ketiladi. Misol paragrafimiz bo'lgan bo'lsa, endi mana bu yerda kod yozilmaydigan joyda yozayotganim uchun uzr so'rayman. Unda style deb ichida CSS kodini yozishimiz mumkin, ya'ni aynan shu elementga mos bo'lsin deb. Keyingi yo'li CSS qoidalarini bizani o'zimiz HTML ichidagi style taglarda berishimiz mumkin. Esingizda bo'lsa, oldingi videoning oxirog'ida head degan narsani o'tdik, ya'ni bosh qismini. Shuning uchun biz alohida style taglarini ichida CSS kod yozishimiz mumkin. Bu ikkinchi variantni yozishimiz mumkinligini kodni CSS. Uchinchisi, alohida biron bir CSS fayl yaratib, uni HTML dokumentimizga, hujjatimizga ulab qo'yishimiz mumkin. Misol, bizada ikkita fayl bo'lsa, index.html bilan style.css. Index.html da hech qanaqangi stillar, bezaklar bo'lmaydi. Alohida CSS faylimizda alohida CSSlar bo'ladi. O'shani bir-biriga ulab qo'ysa bo'ldi. Keyin aytilyapti. Xo'p. Birinchi ikkita variant, ya'ni HTML elementi ichida style atributi bilan yoki style tagida head ichida yozadigan variantlar o'ziga xos bo'lgan joylarda ishlatilishi mumkin bo'lsa ham, ko'pgina dasturlovchilar alohida yangi fayl CSS fayl ochib, o'shani ulab ishlatishni xush ko'rishadi. Sababi bunda HTML bilan CSS kodlar ajralib turadigan bo'ladi. Bundan keyin buni foydasi o'qishni osonlashtiradi, kodimizni qayta ishlatishimizni osonlashtiradi. CSS aniq o'zi mag'zi mantig'i. Hop, CSS yordamida bir nechta HTML elementlarni tanlab olib,
ya'ni ular dokument object modelda turadi, sahifani shajarasida o'shalarni tanlab olib, turli xildagi attribut xususiyatlarini o'sha elementga tatbiq qilib o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni ko'rinishi o'zgara boshlaydi, lekin struktura, ya'ni mantig'i HTML o'sha holda turaveradi. Bu bo'limda biz CSS mana cat photo app tuzatuvdik. Mushularni rasmiga bag'ishlangan dasturi web ilovani aynan shu ilovaga CSS stillarini qo'shib o'rganib ko'ramiz CSS-ni. Unda mana sekin boshladik. Go to first lesson deymiz. Basic CSS, sodda CSS, matn rangini o'zgartirish. Izohlarni birinchi o'rinda ko'rib chiqamiz. Kerakli matnni rangini o'zgartirib ko'ramiz deyilyapti. Buni biz H2 ni style'ni o'zgartirish bilan bunga style attributini o'zgartirish bilan yetishishimiz mumkin. Yetilyapti. Demak, H2 ni style attributida mana color degan xususiyat bor ekan CSS da, shu xususiyat matn rangini o'zgartirishga xizmat qiladi. Aynan matnni, fon emas, matn rangini o'zgartiradi colorimizni. Uni mana misol berilgan H2 ni stili, ya'ni uni xususiyatlari, basiclaridan rang xususiyati ko'k degan qiymatga ega. Keyin aytilyapti. Buni qoidasi bor, hamma stillarni nuqta virgul bilan tugatishimiz kerak deyilyapti. Ya'ni bir nechta stil keladigan bo'lsa, ularni nuqta virgul bilan ajratishimiz kerak bo'ladi. Keyin aytilyapti vazifamiz H2 elementi stilini o'zgartiring, uni matnni rangi qizil rang bo'lsin. Demak, H2 mizni topamiz, mana tepada turibdi. Shuni rangini o'zgartirish kerak ekan. Hozirga yetilgandek, mana style attributini ochdik. Buni ichida stillar, basiclarni berishimiz mumkin. Uni color, ya'ni matn rangi xususiyatini red rangiga tenglashtiramiz. E'tibor beramiz, mana mana bu yerda bizning H2 mizi qizil rangga keldi. Testlarni yozib ko'ramiz. To'g'ri chiqdi. Keyingi vazifamizni ko'rib chiqamiz. Aytilyapti, CSS selectorlar, ya'ni CSS tanlovchilarni yordamida elementlarga bezak bering deyilyapti. Keyin mana izohlarni ko'ramiz. CSS bilan yuzlab CSS xususiyatlar bor. Ularni bemalol ishlatib, elementlarni sahifada joylashuvini, ko'rinishini o'zgartirishimiz mumkin. Yana H2 ni mana mana bu buyrug'ini berganimizda biz aynan shu H2 nigina shu elementdagina stillarini, bezaklarini, xususiyatlarini o'zgartiryotgandik. Bunimizda inline CSS yondashuvi bilan bo'ladi, ya'ni CSSimiz qator ichida, element ichida inline. Shuning uchun bu inline CSS yozgan bo'lamiz. Hop. Keyingi qismda aytilyapti. Bundan tashqari bundan qulayroq bo'lgan, yaxshiroq bo'lgan CSSni tatbiq qilish yo'li bor. Odatda mana style degan tegla ochiladi. Sahifani eng tepasi deyilyapti. Uni ichida CSS selector yaratishimiz mumkin. Ya'ni HTML elementlarni tanlovchi buyruqlar. Shu buyruqlarda misol H2 ni hamma H2 elementlari misol sahifamizda shundan 4 ta 5 ta bo'ladigan bo'lsa, hammasini bittada tanlab olishimiz imkoniyati bo'ladi. Uning uchun mana CSS da style taglarining ichida H2 hamma H2 larni tanlaymiz. Misol uchun mana deylik, bizda Mamatda ham H2 bor. Ana H2 imiz bor. Boshqa joyda ham H2 elementimiz bor. 4 5 ta undan ham ko'proq bo'ladigan bo'lsa, hammasini bittada tanlashimiz mumkin bo'ladi. O'shani mana mana yoqda yozgan H2 color red deganimiz nechta H2 bo'lsa, hammasiga tatbiq qilinadi. Agar biz inline, ya'ni qator ichidagi CSS yozgan bo'lganimizda, mana bu yerda nuqta virgulimiz qolib ketib qopti. Yozgan bo'lganimizda unimiz hamma misol 5 ta joyda bo'lsa, 5 ta joyga qaytadan yozishimiz, o'zgartirishimiz kerak bo'lsa, yana 5 ta joyda qaytadan o'zgartirishimiz kerak bo'lardi. Izohlarni o'qishda davom etamiz. Hop, aytilyapti, e'tibor bering. Mana xususiyat va qiymatini berayotganda ularni jingle house bilan o'rab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Keyin hop, aynan mana shu stillarni o'zi shu ikkita qovus orasida bo'lish kerak. Undan tashqarida bo'lsa xatoga olib keladi. Va yana qo'shimcha sifatda aytilyapti, har bitta xususiyat qiymatdan keyin nuqta virgul qo'yishimiz kerak. Bunimiz xuddi mana H2 ni tanla, uni stillari mana mana shu yozilyapti. Hop, uni color xususiyati teng bo'lyapti qizil rangga. Buyruq tugadi. Keyingi xususiyati deb xuddi shunaqa xususiyat qiymat ketma-ketligini berib ketishimiz kerak bo'ladi.
vazifamiz h elementi style atributini o'chirib tashlang deyilyapti. Demak, style atributini o'chirib tashlaymiz. Bunimiz odatiga qora rangga qaytib qoladi. Undan keyin buni o'rniga CSS uchun style blokini yarating deyilyapti. Ya'ni stil yozishimiz mumkin bo'lgan joy. Style taglarini mana ochdik. Hozir buni to'g'rilab qo'yamiz. Aynan mana shuni ichida CSS kodni yozing deyilyapti. Hamma H2-larimiz ko'k rangda bo'lsin deyilyapti. Demak, birinchi o'rinda tanlab olar ekanmiz. Biz mana H2-ni tanlamoqchi bo'lsa, bizaga HTML yozayotganda mana bunaqa yozgan edik. Uni tanlab olish uchun mana bu kichik va katta belgilarni olib tashlasak bo'ldi. Hamma H2-lar tanlanadi. Jingalak qovus ochamiz. Orada men mana ozgina bo'sh joy qoldirdim. Ikki tomonidan kodda bu shart emas. Mana bunda yozsam kod ishlayveradi. Bu faqat o'qishga qulay bo'lishi uchun. Vazifamiz yozuvlarning rangini ko'k rangga keltirish kerak ekan. Color blue. E'tibor beramiz, mana bitta Cat Photo appimiz bo'ldi. Misol uchun, yana bundan ko'proq H2imiz bo'lganida hammasining rangi ko'k bo'lardi. Biz bitta joydan o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi bu elementlarimizni ko'rinishini. Ya'ni bittaligiga qaytarib qo'yamiz. Testlardan o'tkazib ko'raylik. Testlardan muvaffaqiyatli o'tdik. Keyingi mashqimizni ko'ramiz. Aytilyapti, biron bir elementni stillash uchun CSS klasslari, ya'ni sinflardan foydalanish. Klasslar, ya'ni sinflar qaytadan ko'p marta ishlatish mumkin bo'lgan elementlar bo'ladi. Narsalar u HTML elementlarga biriktirib qo'yish mumkin. Misol uchun, odatda maktabda ham bo'ladi-ku, ko'p o'quvchilar bo'ladigan bo'lsa, hammasi misol 9-sinf, 9-b sinf deb hammasi biron bir sinfga kiritib qo'yilgan bo'ladi. Elementlar ham xuddi shu, misol sen matn sinfiga kirgan, sen misol rasm sinfiga kirgan deb alohida nomini berishimiz mumkin. Uni CSS da yozishi quyidagicha bo'ladi. Mana style taglar orasida class nomini tanlaymiz. Uni xususiyatlari rangi ko'k rangga kelyapti. Bu yerda e'tibor bergan bo'lsa, blue text degan CSS klassi yaratdik. Deyapti, ya'ni nuqta blue text bo'lsa, bunimiz blue text sinfi bo'ladi, klassi. Keyin aynan shu klassi biron bitta HTML elementga biriktirib qo'yishimiz mumkin. Mana H2 ni class atributiga blue text sinfini kiritdik. Shunda bu aynan shu blue text sinfiga oid bo'ladigan bo'ladi. Keyin e'tibor berishimiz kerak deyilyapti. Mana mana bu yerda class nomini hech qanaqangi nuqtasiz yozgan bo'lsa, uni CSS da tanlayotganimiz edi, nuqta bilan yozishimiz kerak. Yo'masam u misol mana H2 klassi bo'lishi mumkin yoki H2 elementi bo'lishi mumkin. Qaysi birini to'g'ri tanlamoqchiligini bilish uchun mana class bo'lsa nuqta class nomi yoki sinf nomi deb yozishimiz kerak bo'ladi. Uni sinfni aytayotganda. Keyin hop, vazifamiz stil elementimiz ichida H2 ni selektorini red text sinfini tanlovchisiga o'zgartiring va uni ko'k rangini qizilga o'zgartiring deyilyapti. Demak, H2 ni biz aytar ekanmiz, biron bitta yangi sinf ochamiz. Uni sinfimiz nomi red text, qizil matn va shu sinfga oid bo'lgan hamma narsalarimizni matnning rangi qizil bo'ladi deyamiz. Endi bu sinfni yaratdik, lekin hech qaysi HTML elementimiz bu sinfga kiritilmagan. Shuni red text sinfiga kiritishimiz kerak. Vazifamiz H2 elementiga class atributini bering deyilyapti. Mana class atributi bundoq beriladi. Uni qiymati red text bo'lsin. Red text bo'ldi. E'tibor beramiz. HTML da yozayotganimizda class nomiga nuqta qo'ymaymiz. CSS da yozayotganimizda nuqta bilan sinf nomini chaqiramiz. Tekshirib ko'ramiz. Bu mashqlardan o'tib oldik. Keyingisini ko'rib chiqamiz. Mana navbatdagi mashqimizda mashq qilon bo'yapti. Bir nechta elementlarini CSS sinfi yordamida bezay bering, o'zgartiring deyilyapti. Klasslar, ya'ni sinflar biron bir turdagi CSS stillarni bir nechta HTML elementga tatbiq qilishda yordam beradi. Tatbiq qilinishi mumkin shu yo'l bilan. Keyin aytilyapti, misol mana birinchi p elementingizga red text klassini qo'yishingiz bilan unga ham qizil matnli stilda berishingiz mumkin deyilyapti. Misol mana paragrafimizga berar ekanmiz, buni class atributi bo'ladi, bu ham red text sinfiga oid bo'lsin deyapmiz. Bu yerda bizdan oddiy matnimiz ham
qizil rangga keldi. Ya'ni xohlagan joyda bizga shu klassda beradigan bo'lsa, red text bir nechta elementlarimiz aynan shu rangga keladigan bo'ladi. Shu CSS stilini oladigan bo'ladi. Faqatgina ana paragrafda qoldiraman. Testlarni yurgizib ko'ramiz. Testlardan o'tib oldik. Keyingi mashqni ko'ramiz. Davomidagi o'tadigan yangi CSS xususiyatimiz font size, ya'ni shrift kattaligi. Yozuvlarni qanday kattalikda bo'lishi, kichkina yozuvmi, katta yozuvmi. Buni o'zgartirish uchun, shriftda o'lchamni o'zgartirish uchun bizga font size xususiyatdan foydalanamiz. Uni qiymatini pikselda berishimiz mumkin. Piksellarimizni kichkinalikda mana qiziqqanda kattaroq televizorga borib, yaqindan qarasa turbichi turbichi narsalari bo'lardi. Kompyuterlarda ham xuddi shu narsalar bor. Pikselimiz xuddi o'sha qiymat. Bir pikselimiz o'sha kichkinagina turbichi ko'rinishda bo'ladi. Style ichida vazifamiz aytilyapti. Red text klassining ichida xo'p. Davomida qani ko'ringlar. Aynan style taglarining ichida, ya'ni red text stilini oluvchi style ichida paragraflar uchun joy tanlang deyiladi. Ya'ni paragraflarni tanlang deyiladi. Paragraflarni tanladik. Tanlaganimizdan keyin ularni font size'ini, shrift kattaligini 16 pikselga o'zgartiring deyildi. Nuqta berib yuklaymiz. 16 pikselga o'zgartirdik. Bunchalik ham katta o'zgarish bo'lmadi menimcha. Buni o'zim kattaroq qiymat beradigan bo'lsam, misol 36 paragraflarimiz kattalashib ketardi. 16 ga qaytarib qo'yamiz va testlarni yurgizib ko'ramiz. Testdan o'tib oldik, ya'ni mana paragraf hamma paragraflarimizni, xat boshlarimizni shriftini kattaligi 16 piksel. Bu mashqimizda elementlarni mana yozuvini ko'ryapmiz, oddiy bir shriftda turibdi, sodda. Saytlarda ko'ramiz, turli xillarni, alambalo, chiroyli bo'lgan shriftlarni ishlatishadi. Biz ham o'shalarni ishlatishimiz imkoniyati bor. Bu darsimizda shu shrift oilasini o'zgartirish ko'rib chiqamiz. Bizga biron bir elementga shrift oilasini o'zgartirish buyrug'ini bermoqchi bo'lsa, font family buyrug'idan yoki xususiyatdan foydalanishimiz mumkin. Misol uchun H2 ni shriftini sans serif shrift oilasiga o'zgartirmoqchi bo'lsa, shu stilni berishimiz mumkin. Sans serif va shrift boshqa oilalarga alohida hozircha e'tibor bermaymiz. Bular aynan shu ishlatishimiz mumkin bo'lgan bir nechta shrift oilalaridan bittasi. Aytilyapti, p elementlarini hammasini shriftini monospace shriftiga tenglashtirgan deyilyapti. Biz mana CSS bu yerda yozgandik. Paragraflarimiz bor ekan. Shuning ichida shrift oilasini o'zgartirishimiz mumkin. Font family. Font familiyasini o'zgartirmoqchimiz. Monospace shrift oilasiga o'zgartirakamiz. Mana monospace su bularimizni xuddi mana kod yozilgandek shriftga kelib qoldi. Tekshirib ko'ramiz. Vazifani bajarib oldik. Keyingisini ko'ramiz. Google fontdan yoki Google shriftlarini import qilib oling, o'zimizga keltirib oling deyilyapti. Xo'p, izohlarni ko'rib chiqamiz. Agar qo'shimcha qo'shish kerak bo'lsa, o'zimdan biron bir ma'lumot aytib o'taman. Biron bir umumiy hamma operatsion tizimlarda mavjud bo'lgan shriftlardan tashqari, unga qo'shimcha sifatida bizga standart bo'lmagan web platformada ishlatilishi mumkin bo'lgan shriftlarni veb-saytimizga tatbiq qilishimiz mumkin. Ular uchun shriftlarni olish uchun turli xil manbalar bor. Hamma har xilidan olishimiz mumkin, lekin biz bu misol uchun Google Fonts shriftlar kutubxonasidan foydalanamiz. Google Fonts mana ustiga olib kelsa link bo'yapti. Bosib ko'ramiz. Bu yerda umumiy ko'rinishini ko'rib olganimizdan keyin yana mashq sahifasiga qaytamiz. fonts.google.com, ya'ni Google shriftlari sahifasiga kirib olamiz. Bu nisbatan ko'proq vaqt olyapti. Mana sekin ko'rinyapti. Bu yerda tekin bo'lgan turli xil shriftlarni ko'rib, ularni o'zimizni saytimizga ulab olishimiz mumkin. Hammasi tekin. Xolisa internetdan olamiz, xolisa yuklab olib, keyin ulab qo'yamiz. Mashq izohlarida aytilyapti. Xo'p.
Google Fonts tekin kutubxona bo'lib, undagi veb shriftlarni tekin kutubxonasi, undagi shriftlarni biz URL onlayn manzilidan ulab CSSda ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Keyin aytilyapti. Keling shu Google Fontni import qilib ulab olamiz. Agar aytilyapti Google bizdan biron bir davlatda blok qilingan bo'lsa, bu holatda bu mashqni bajarish mumkin bo'lmaydi deyilyapti. Ba'zidir misol adashmasam Xitoydami yoki boshqa davlatda Google yoki boshqa xalqaro ba'zi bir servislar blok qilingan. Google Fontini import qilib olish uchun uni URLni Google Fonts kutubxonasidan olishingiz mumkin deyilyapti va uni HTML'imizga joylab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu mashq uchun biz Lobster shriftini yuklab olamiz. Buning uchun mana bu kodda o'zizga ko'chirib yuboring deyilyapti. Hop, stildan ham oldin eng tepada joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Chunki bu kelishidan oldin hamma narsa, ya'ni stilni tatbiqlashimizdan oldin hamma kerakli narsalar olib kelib olingan bo'lishi kerak. Ya'ni eng tepada aytyapmiz, link elementini qo'ydik. Hop, bu haqida ozgina ma'lumot beradigan bo'lsam, mana link tagi joylanyapti. Bunimiz tog' tagi ekan, buni yopishimiz shart emas. Ko'rayotganingizdek, uni href, ya'ni hyperreference, ssilka deyiladi rus tilida. Aynan mana manba onlayn manzildagi narsalarni bizga olib kelib beryapti. Hop, sol kontrol bilan bosib, bu sahifaga o'tkazib berar ekan. Mana ko'rib ko'ramiz, uni ichida nimalar bor ekan. Aynan shu manzilga kiradigan bo'lsa, bizga mana bu kodlarni olib kelib beradi. Bu aynan shu shriftga xos bo'lgan elementlar, CSS kodlar. Bular shriftni internetdan olib, bizga tatbiq qilishga yordam beradi. Davomida rel style sheet deyilyapti. Ya'ni rel deganimiz relationship qanaqangi bog'liqligida bizani bu link qilinayotgan narsamiz va HTML faylimiz. Bu HTML faylda style sheet, ya'ni bezeli berilgan varaqi bo'lyapti. Uni tipi matn ko'rinishidagi fayl ulanyapti, formati CSS bo'lsin deyilyapti. Umumiy ozgina qisqacha ma'lumot berib o'tdik, davomini ko'ramiz. Mana bu link qo'yib olganimizdan keyin, aynan lobster shrift oilasini ulaganimizdan keyin biz uni CSSda ishlatishimiz mumkin. Buning uchun lobster degan qiymatni font family'ga berishimiz mumkin. Uni qolipi mana font family, family name, shrift oilasi nomi va generic name, boshqa biron bir shrift oilasi. Generic name'imiz bo'lyapti, bu aniq ixtiyoriy va ikkinchisini berish ixtiyoriy bo'ladi va ikkinchisi bizga xuddi sug'urta qilib turuvchi, strahovka qilib turuvchi shrift oilasi ko'rinishida bo'ladi. Mabodo internet ishlamay qolib yoki kodimizda xato ketib, birinchi etilgan shrift oilasini topa olmasa, ikkinchisiga o'tadigan bo'ladi. Hop, bu keyingi mashqimizda ko'rsatib o'tilgan deyilyapti. Shrift oilalari case sensitive, ya'ni bosh harf va kichkina harfga e'tiborli bo'ladi. Berilganidan noto'g'risi ishlamay qolishi mumkin va ularni agar shrift oilasini nomi mana bir nechta so'zdan iborat bo'lsa, orasida probel bo'ladigan bo'lsa, bo'sh joy ularni qo'shtirnoqda joylashimiz shart bo'ladi. Misol uchun Open Sans shriftida qo'shtirnoq bilan beramiz. Lobster uchun esa qo'shtirnoq yozish shart emas. Vazifamiz. Hop, CSSda font family o'zgartiruvchi buyruqni yarating deyilyapti. Uni qiymati lobster bo'lsin va u hamma h2 elementlarga tatbiq qilinsin deyilyapti. Demak, birinchi tanlab olamiz h2 elementlarni. h2 ni tanlab oldik. Ularni font family'si bo'lish kerak ekan lobster. Buni aytganimizdan keyin mana bu yerda bizga lobster shriftini olib kelib berdi Google Fonts ichidagi. O'shani tatbiq qilyapti. Google Fonts saytiga kiradigan bo'lsangiz, bu yerda turli xil shriftlarni ko'rishingiz mumkin. O'shalardan biron bittasini olib, ulab ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Video izohlarida aytib o'tinglar, agar Google Fonts bilan tanishtiruvchi video kerak bo'ladigan bo'lsa, uni ham bir harakat qilib ko'ramiz. Aynan qaysi tartibda Google Fonts ulab olish mumkin va ba'zi bir nima deydi, e'tiborga loyiq bo'lgan narsalar bo'ladi. Umumiy olganda Google Fonts bilan tanishtiruvchi video kerak bo'lsa, izohlar qismida Google Fonts deb yozib yuborasizlar. Demak, vazifamizni bajardik, tekshirib ko'ramiz. Testlardan o'tdik, keyingi qismni ko'ramiz. Navbatdagi mashqimizda
shriftlarni qaysi tartibda degradatsiya, ya'ni nima deb tarjima qilish mumkin? Qani Google Translate dan foydalanamiz. Degrade so'zini bizga og'irlik, tushkunlik, yutmoq, pasaytirmoq deyilyapti. Tushurmoq yoki pasaytirish so'zlarini ishlatishimiz mumkin. Hop, degrade ya'ni biron bir shrift topilmasa, undan keyingi variantlari, ya'ni sug'urta qiluvchi variantlari qanaqa bo'lishi mumkinligini aytib o'tish deyilyapti. Ba'zi bir nechta ya'ni tabiiy ishlovchi shriftlar bor, ular hamma brauzerlarda mavjud bo'ladi. Ularni shriftlar oilalari monospace, serif yoki sans serif bo'lishi mumkin. Agar biron bir shrift ishlatish, shriftni ishlatish imkoniyati bo'lmasa, bizga brauzerlarga boshqa shriftga o'tish buyrug'ini berishimiz mumkin, ya'ni degradatsiya qilish, tushirish. Misol uchun, biz Helvetica shriftini ishlatmoqchi bo'lsak va agar u bo'lmasa, sans serif oilasiga mansub bo'lgan shrift ishlatmoqchi bo'lsa, agar Helvetica bo'lmasa, quyidagicha yozishimiz mumkin. Paragrafimizni font familiesini Helvetica deymiz. Helvetica shrifti bo'lsa, agar u bo'lmasa, sans serifga o'tsin deymiz. Generic font family ile, ya'ni shu generic ham tarjimasini ko'rib olamiz. Umumiy shrift oilalarining nomlari case sensitive emas, ya'ni bosh harf, kichik harf va yozuvdan farqi yo'q. Va ular uchun qo'shtirno ishlatilishi shart emas. Vazifamiz. Birinchi o'rinda boshlash, birinchi boshlang'ich vazifamiz H2 ni ichiga monospace shriftini ishlating deyilyapti. Lobster va monospace. Ya'ni lobster bo'lmasa monospace bo'lsin deyapmiz. Lobsterdan keyin virgul qo'yamiz va monospace deymiz. Bu endi lobster shrifti topilganligi uchun ikkinchisiga o'tmaydi. Endi misol, mana lobster shrift nomini noto'g'ri yozib ko'rsa, lober deb yozib qo'ydik. Lober topolmagandan keyin monospace oilasiga oid bo'lgan shriftga o'tadigan bo'ldi. Buni o'zini qaytaradigan bo'lsa, buni topa oladi. Birinchi shriftimiz bilan kifoyalanadi. Keyingi eslaydigan bo'lsa, lobster shriftini Google Fontdan link tagi yordamida olgan edik, ko'chirib olgan edik. Keling, shuni link elementini o'zgartirib tashlaylik deyapti. Ya'ni olib tashlab turamiz deyapti. Comment qilib qo'yamiz. Buni kommentar izoh ko'rinishi keltirib qo'ydi. Hozirgi qilgan ishimizni sal boshqacharoq deyilyapti. Mabodo bizani sahifamizda aynan shu lobster shrifti olib kelinmagan bo'lsa, bu ikkinchi shriftga o'tib oladi, ya'ni birinchisi bo'lmasa keyingi qiymatga o'tishi mumkin. E'tibor bering deyilyapti. Agar lobster shrifti bizani kompyuterimizda o'rnatilgan bo'lganida, bu sahifada misol uchun hozir mana buni izohga keltirib o'zgarish ko'rgan bo'lsa, bu o'zgarishni sezmasligimiz mumkin, chunki bizda brauzerimiz kompyuterimizdagi lobster shriftini ishlatishga o'tadi, internetdan tortib o'tirmaydi. Testlarni yurgizib ko'ramiz. Hop, aytilyapti. Demak, Google Fontdan olingan narsalarni olib tashlang deyildi. Izohga keltirib qo'ying deyildi. Mana izoh ko'rinishiga keltirdik. Test yurgizamiz. Testdan o'tdik. Navbatdagi mashqimiz rasmlarni, o'lchamlarni o'zgartirish haqida ekan. Hozir o'quv rejasini ko'rib ko'raylik, qaysi joyga keldik. Demak, mana biz shu joygacha kelib oldik. Rasmlar o'lchamini o'zgartirish va xudo xolisa mana padding qismigacha bo'lgan mashqlarni ko'rib chiqamiz hozir. Rasmlar o'lchamlarini o'zgartirish. CSS da width, ya'ni en degan xususiyat bo'lib, hop, u elementlarni enini o'zgartirish uchun, boshqarish uchun ishlatiladi. Xuddi shriftlarda qiymatni piksel deb berganimiz kabi, biz ham uni piksel qiymat bilan shrift yoki uzr, rasm enini berishimiz mumkin. Misol uchun, bizda CSS sinfini yaratadigan misol larger image, kattaroq rasm degan va uni aynan shu sinfga oid bo'lgan elementlarni eni 500 piksel bo'lsin demoqchi bo'lsa, shu kodni yozishimiz mumkin. Style yozib olamiz. Larger image sinfiga oid bo'lgan elementlarni widthi eni 500 piksel bo'lsin deb aytilyapti. Bu bitta misol edi. Hozir uni tatbiq qilib ko'ramiz. Vazifamiz smaller image degan sinf yarating CSS imizda deyilyapti. Paragrafdan keyin yozib ko'ramiz. Demak, smaller image desa, bu smaller image tagini qidirib qoladi. Biz class topsin deymiz. Nuqta qo'yib boshiga va shu sinfga oid bo'lgan elementlarni eni 100 piksel bo'lsin deymiz. Hop.
va rasmni o'zgartir o'lchamini o'zgartirish uchun ishlating deyiladi. Aynan shu klassi. Demak, rasmni topamizda rasmni smaller image sinfiga oid bo'lsin desa, bunimiz 100 piksel bo'ldi, kichiklashdi. Keyin ba'zi bir eslatmalarni aytyapti. Ba'zi brauzerlarni tatbiq qilish farqlariga ko'ra sahifani 100% zoomda qilishingiz kerak bo'ladi deyapti. Ba'zida misol sahifamizni zoom in qilib kattalashtirib qo'ygan bo'lamiz. Bu mashqdan o'tish uchun albatta yuzli ya'ni oddiy ko'rinishga keltirib olishimiz kerak. Ba'zi brauzerlarda bu ishlamay qolishi mumkin deyildi. Testlarni yurgizib ko'ramiz. Mana testdan ham o'tib oldik. Endi keyingi mashqimizni ko'radigan bo'lsak, keyingisi elementlarimizga turli tomondan chegaralar berish. Biron bir chegara qo'shmoqchi bo'lsa, buni xuddi oddiy holdagi hovli uylarni devorlariga o'xshatishimiz mumkin, ya'ni ko'chadan ajratib turuvchi devoriga. Aynan shu devor xususiyatini CSS da chegara xususiyatini stil qiymati xususiyati, rang xususiyati va n xususiyati bor. Misol uchun bizga qizil rangdagi 5 piksel qalinligidagi devor yaratmoqchi bo'lsa, buni quyidagicha qilishimiz mumkin. Demak, klassimiz nomi ingichka qizil chegara deyilyapti. Border color chegara rangi qizil. Border width chegara eni 5 piksel. Border style solid, ya'ni nima deydi? Orasida uzilishli bo'lmagan tipdagi chegara bo'ladigan bo'lyapti. Vazifamiz thick green border degan klass yarating deyilyapti. Demak, qalin yashil border chegara klassini yarating deyildi. Ochib oldik. Xo'p, buni shu klassli elementlarga eni 10 piksel bo'lgan, demak, border width 10 piksel bo'lgan. Buni stili border style solid, ya'ni tiniq har tomondan o'rab turuvchi va rangi yashil rangli bo'lgan border color green deb yozamiz. Shu tipdagi stillarni bering deyilyapti. Va shu klassni mana bu rasm elementimizga tatbiq qiling deyilyapti. Keyin yana qo'shimcha ma'lumot berilyapti. Esda tuting, bir elementga bir nechta sinf sinflarni biriktirib qo'yishingiz mumkin. Bir element bir nechta sinfga biriktirilgan bo'lishi mumkin. Buning uchun turli xil sinf nomlarini orada bo'sh joy bilan ajratishimiz mumkin. Misol, bitta rasmda ikkita klassga oidli bo'lsa, klass 1 orada bo'sh joy klass 2 bo'ladi. Mana bu yerda ham bizda imijimizni smaller image degan sinfga oidligini aytganmiz. Undan keyin keyingisini tatbiq qilmoqchi bo'lsa, bo'sh joy qoldiramiz probel bilan thick green border klassini tatbiq qilsa, unga atrofidan yashil rangli chegara tatbiq qilayotgan bo'ladi. Tekshiruvdan o'tdik. Keyingisiga, keyingi mashqimizni ko'rib chiqamiz. Bunimizda qiladigan ishimiz aynan shu chegaralarning chetlarini dumaloqlashtirish, radiusini o'zgartirish. Xo'p, hozir e'tibor beradigan bo'lsa, bu rasmimizni chetlari uchli bo'lib turibdi. Bularni bizda border radius xususiyati bilan o'zgartirishimiz mumkin. Border radiusni bizda piksel qiymat bilan o'zgartirishimiz mumkin deyilyapti. Aynan shu rasmmi aytilyapti. Border radiusini 10 pikselga o'zgartiring deyilyapti. Eslatma. Xo'p, turli xil yo'llar bilan bu ishni bu mashqni bajarishimiz mumkin deyilyapti. Misol uchun border radius degan xususiyatda bizda thick green border, ya'ni hamba chegara qo'shuvchi elementga yoki enini kichraytiruvchi element tanlovchiga qo'shishimiz mumkin. Biz endi aynan shu chegara bilan ishlayotganimiz uchun thick green border klassli elementga border radiusi, chegara radiusi 10 piksel bo'lsin deymiz. Hozir noto'g'ri yozib qo'ydim. Border radiusi emas, radius bo'ladi. Chetlari mana dumaloqlashdi. Agar bundan ham kattaroq qiymat bersa, undan ham ko'proq dumaloqlashadigan bo'ladi. 10 pikselga qoldirdik. Testlarni yurgizib ko'ramiz. Testlardan o'tdik. Keyingisini ko'raylik. Rasmlarni border radiusi yordamida dumdumaloq qilib qo'yish o'rganamiz. Piksel qiymatlariga yoki piksel o'lchamlariga qo'shimcha sifatida bizda border radiusi
foiz qiymatlari bilan o'zgartirishimiz ham mumkin. Misol, vazifamiz aytilyapti, shu rasmga border radiusini 50% deb eting deyilyapti. 50% deydigan bo'lsa, elementimiz dum-dumaloq bo'lib oladi. O'zimdan bir qo'shimcha qo'shib ketadigan bo'lsam, element shu ko'rinishda dum-dumaloq bo'lib olishi uchun uni eni va bo'yi bir xil bo'lishi kerak, ya'ni kvadrat o'lchamdagi bo'lishi kerak. 10 ga 10, 500 ga 500 pikselli. Agar 100 pikselga eni 100 pikselli, bo'yi 700 piksel element bo'ladigan bo'lsa, bu cho'zinchoq dumaloq sifat elementga aylanib qoladi. Testlarni yurgizib ko'ramiz. O'tdik. Keyingisini ko'ramiz. Hop. Davomida aytilyapti. Keyingi mashqimizda div elementimiz uchun uni fon rangini o'zgartirib ko'ring deyilyapti. Xo'p, biron bir elementni fonini o'zgartirish uchun background chiziqcha color, ya'ni fon rangi xususiyatidan foydalanishimiz mumkin. Misol uchun, xo'p, biron bir element foni yashil rang bo'lsin demoqchi bo'lsa, stil ichida green background, misol, klassimiz bo'lsa, uni background color'ini qiymati green bo'ladi. Vazifamiz silver background klassini yarating deyilyapti. Qani silver background yozib ko'ramiz. Silver background klassini yaratdik. Shunda klassi stili background color'i silver, ya'ni kumush rang bo'lsin deyilyapti. Va buni div klassiga biriktiring deyilyapti. Ya'ni divimizni aynan shu sinfga biriktirib qo'yishimiz kerak. Divni topadigan bo'lsa, mana divimiz. Divimizni biriktiryapmiz. Silver background sinfiga e'tibor beramiz. O'ng tomonimizdagi natijalar oynasida divimizning foni kumush rangga o'zgardi. Testlarni yurgizib ko'ramiz. Bu mashqni bajarib bo'ldik. Keyingisini ko'ramiz. Hop. Biron bir elementga ID xususiyatini berish. Klasslarga qo'shimcha sifatda, ya'ni nuqtali elementlarga qo'shimcha sifatida bizda HTML elementlariga ID berishimiz ham mumkin. ID ishlatishi bir nechta, ID xususiyatini ishlatishi bir nechta foydali tomonlari bor. Bir donagina bo'ladigan, ya'ni sahifada bitta donagina bo'ladigan elementni tanlab olib o'zgartirish uchun ID ishlatishimiz mumkin va bundan tashqari aynan bir donagina elementni tanlab o'zgartirish uchun JavaScript tili yordamida ID ni ham ishlatishimiz mumkin. ID xususiyati doim unikal, ya'ni noyob bo'lish kerak. Noyob deganimizda bitta sahifada faqatgina bir xil tipdagi ID bo'lishi mumkin. Misol, mushuk degan ID'miz bir dona. Boshqa elementga shu mushuk ID'sini berishimiz mumkin emas. Keyin bu narsa brauzerlarda majburlanmaydi, ya'ni bir donagina ID ishlatish, lekin bu nima deydi? To'g'ri yo'l sifatida topilgan yo'l bo'ladi. Ya'ni to'g'ri yo'l deb xabarlangan sahifada bir donagina ID bo'lishi kerak. Uni misol aytilyapti. Misol cat photo app ID'sini bermoqchi bo'lsa, ID atributi teng bo'ladi shu qiymatga. E'tibor beradigan bo'lsa, ID atributlarining yozilishi shu formatda bo'lar ekan. Atribut nomi teng uni qiymati. Form elementimizga cat photo form ID'sini bering deyilyapti. Shu ID'ni oldik. Forma elementimizga berishimiz kerak ekan. Mana formani topdik. Uni ID'si yana bir qo'shimcha ma'lumot. Bizda atributlarni ketma-ketligi turli xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Bu natijaga ta'sir qilmaydi. Masalan, ID ni action dan oldin yozishimiz mumkin yoki keyin ham yozishimiz mumkin. Farqi yo'q. Demak, shu ID ni kiritib qo'yarkanmiz, tekshirib ko'ramiz. Bu vazifadan o'tib oldik. Endi taxminimcha bu videodagi eng oxirgi vazifaga keldik. Xo'p, ID atributini attributi yordamida elementni o'zgartirishga urinib ko'ring deyilyapti. ID haqidagi zo'r narsa shuki, uni xuddi CSS klasslariga o'xshab, bemalol stilda berish uchun, bezakli berish uchun ishlatishimiz mumkin. Lekin ID sinflarga o'xshab bir necha marta ishlatilishi mumkin emas, faqatgina bittagina elementga tatbiq qilingan bo'lishi kerak. ID umuman shu stilda bezaklar berish borasida sinflarga qaraganda balandroq bo'lgan ahamiyatga ega, ya'ni sinflardan ko'ra muhimroq sanaladi va biron bir elementga xo'p ID va klassi bo'lsa-da, ikki xil bir-biriga to'g'ri kelib qoladigan stilda bo'lsa, konfliktga kirishadigan ID ni stillari tatbiq qilinadigan bo'ladi.
misol uchun bu yerda uzr misol uchun emas, id bilan elementlarni o'zgartirish uchun quyidagi bir misol keltirilyapti. Get photo element id li elementni tanlamoqmiz. Unda sinfdan farqli yorug'roq nuqtani o'rniga panjarani qo'llaymiz va uni fonini yashil rangga o'zgartiramiz. E'tibor bering, stil elementini ichida klasslarni nuqta yordamida chaqirar ekanmiz va id larni panjara yordamida chaqirar ekanmiz. Formangiz uchun aytilyapti. Get photo form ID sini berib ko'ring deyilyapti. Shu ID ni olamiz, formamizga joylaymiz. Mana form elementimizda hop aytilyapti. Ha, uzr, adashimman. ID si borada uni fonini yashil qilib ko'ring deyilyapti. Fonini yashil qilib ko'ramiz. Unimiz stili qatta ekan. Hali berilmagan ekan. Demak, uni tanlaymiz, panjara va ID nomini yozamiz. Get photo form. Uning ichida background color green bo'lishi kerak ekan. Mana formamiz foni yashil rangga o'zgardi. Haligi bir-biriga konflikt qilishi mumkin bo'lgan stillarni ko'rib chiqsa. Misol, boshqa sinf ochsa edi, uning ichida background hozir noto'g'ri ketib qoldi. Background colorimiz misol uchun red bo'lsin. Shu formaga ikkita narsa beramiz. Hozir ID berdi va class berib ko'rsa, boshqa sinf degan. Bizda hozir shunday vaziyat bo'ladi. Bu elementimiz ham boshqa sinfga tegishli, ham get photo form ID siga ham tegishli. Shu ikkalasi background color degan xususiyati bor-da. Bunda qaysi birini oladi deydigan bo'lsa, ID da berilgan stillarni oladi. Ya'ni ID ni ahamiyati sinfdan ko'ra kattaroq. Shuni biror-bir kichkina misolda ko'rib chiqdik. Nasib qilsa keyingi mashqlarda ham shunga o'xshagan narsalar berilsa kerak deb umid qilamiz. Mana to'g'ri joylashtirib qo'ydik. Tekshiradigan bo'lsa, sahifamizni testlardan o'tib oldik. Endi keyingi vazifamiz elementga padding berishni ko'rib chiqish ekan. Bu nisbatan sal yengilroq mavzu bo'lgani uchun ham videomizda davomiyligi ko'payib ketayotganligi uchun shu mashqda to'xtaymiz. Keyingi videodan yana hop hozir ko'rib chiqadigan bo'lsak, bir nechta boshqa vazifani bajaramiz. Mana ID yordamida stil berish ko'rdik. Keyingi videoda xudo xolasa hop mana mana shu qismgacha, ya'ni important bo'lagigacha kelishga harakat qilib ko'ramiz agar video davomiyligi cho'zilib ketmasa. Xo'p. Bugungi bajarmoqchi bo'lgan mashqlarimiz shular edi. Padding joyigacha keldik. Bir eslatmani aytib o'tadigan bo'lsak, albatta bu videolarni ko'rish o'zi bilangina chegaralanib qolmanglar. Bu mashqlarni misol uchun o'zingiz birinchi videoni ko'rishdan oldin shu mashq keldimi, shu mashq sahifasiga kiringlar, o'zingiz mustaqil bajarib ko'ringlar. Misol bajarishdan oldin videodagi mana bu izohlarga berilgan ta'rif tarjimasini ko'rib olishingiz mumkin videoda, lekin kodda o'zingiz birinchi yozishga harakat qilib ko'ringlar. Buni sababi faqatgina video ko'rishi o'zi bilangina o'rganib bo'lmaydi. Albatta qo'lda pishitishimiz va amaliy mashq qilishimiz kerak bo'ladi. Bugungi videomiz uchun shu narsalar ko'rsatilmoqchi edi. Keyingi videoda ko'rishguncha, videomiz yoqqan bo'lsa like bosinglar. Bu like bosganingizlar bizga, ha, demak, bugun ko'rayotgan ekan, foydali bo'layotgan ekan degan narsani tushunishimizga yordam beradi. Va bu videolar foydali bo'layotgan bo'lsa, tanishingizga, yaqiningizga tavsiya qilasizlar degan umiddamiz. Sababi hozir o'zbek tilidagi ma'lumotlar bir joyga jamlangan joy yo'q, ko'pchilikni xabar bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun tanishlarga tavsiya qiladigan bo'lsanglar, ular ham shu videolardan ko'rib foyda olishligi mumkin bo'ladi. Biz ham xudo xolisa kanalimizda obunachilari ko'payganidan xursand bo'lamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' bo'linglar.